degan shirinlikni barcha sir-asrorlari bilan o'rgataman. Vikolina kastrulasiga suv, margarin, bir chimdan tuzni solib gazga eritishga qo'yamiz. Yaqinda Albinos profildan xarid qilgan Vikolina kastrulasi menga juda ham qo'l keldi. Margarinlar erigach, unni solib, xuddi shu holatda yaxshilab aralashtirib olamiz. Xamirlarimiz shu holatga kelgach, biroz sovutib olamiz. So'ng tuxumlarimizni bita-bitadan chaqib, yaxshilab mikserlab olamiz. Ahamiyat beramiz, xamirimiz suyuq bo'lib ketishi kerak emas. So'ng salofan meshokka joylab, pergament ustiga chiqarib olamiz. Ust qismini esa suvlab bostirib chiqamiz. So'ng qizib turgan duxovkada 180-175 gradusda 30-35 minut davomida qizartirib pishirib olamiz. Xuddi mana shu holatda pishishi kerak. Ana o'shanda ichigacha zo'r bo'lib pishadi. Bular sovib turgach, kremini tayyorlaymiz. Qaymoq, zgushonka, vanilini solib mikserlab olamiz. Ikkalasini birlashtirib tayyorlab olamiz. Glazur uchun isigan qaymoqqa shokoladni solib eritib olamiz. Qarabsizki, eng mazali glazurlardan biri ham tayyor bo'ladi. So'ng ustini chiroyli qilib bezatib dasturxonga tortib